15-yil. Родной mi ekan? Родной mi ekan? Yo'q, bor. Краска bang. Hammallari do'shalib cho'tka, ha. Kim oldi? Siz oldingizmi? Ben oldimmi? Shonim, sizniki mashina. 51 million berdim dedingizmi? Zo'r, yaxshi. Bir salondan bir ko'rib. 110 56. 156 ming yurgan. Ana. Yaxshi kunlara nasib etsin. Yana ketdi Damas. Assalomu alaykum barcha bizani kuzatuvchilar. Bizani подписчик lar, do'stlar, mashina bozoridamiz. Urganch mashina bozorida. Tani bozor kuni 9-mart. Ya'ni Xorazm mashina bozoridamiz. Bugungi narx-navolar bilan sizlarni tanishtirib chiqamiz. Do'stlar, kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib, layklarni bosib, kommentariya o'z fikrlaringizni qoldirib, bizani qo'llab-quvvatlab tursangizlar, biz xizmatda shunday videolarni chiqarib boraveramiz. Sizlardan shu поддержка. 2 kun, 3 kun bo'ldi, рассрочка ochildi. Trekker bilan Onexa. Bozorda ne yangiliklar, o'zgarishlar bormi? Shularni ko'rib chiqamiz. Bozorga ta'sir etgan bo'lishi kerak. Boshladik. Ko'rib tomosha qilaverasiz. Park. Avtomat ekan, 2017-yil. Родной mi? Krelda bang, birisindami? Ya Merna bormi? Bir krelda bor ekan, краска, kan родной deb. Bosh palonlar qo'yilgan. Пробег cha bo'ldi bunda? 113. Motor ходовida gap so'z yo'qmi? Yana salonni ko'rish avtomat, qarab yurganlari. Ishlar ham polni do'shalib, tayyor bo'lib turibdi ekan. 117 ming yurganmi? Расход yo'qmi? Yana gaz bor. Puli necha so'm endi? 95 million. 95 million. Bitadi necha? Kechiramiz yonida. 90 dan pastga to'g'ri keladimi? Yo'q. Telefon nomer 99 99 dan 252 252 51 15. 51 15 95 ekan, neniki? Shabbozniki, ko'raverasizlar. Avtomat qarab yurganlar bo'lsa, ko'rib, mashina ustida yana ham kelishib olaverasizlar. Variant bormi? Ko'raverasizlar, telefonda kelishaverasizlar, variant ham qilib beraman. Cobalt 23 avtomat aqi. Avtomat. 33 lira. 33 ming, краска родной mi? Родной. Россия. Netan baqi? Поколение, dördüncü поколение. Поколение mi? 33 ming yurgan. 33 ming. Salon qismida chexol o'ziniki ekan, polik bor ekan. A? Tushmagan hali. Puli puli 47 beramiz. 47 million. 147 million, 47 degani risk. 147 million ekan. 7sini olib tashlab bo'ladimi shuni? Yo'q, yo'q. Bo'lmaymi? Bunu bir yakın alt taşıyın. Ayting nomer. 91'lik 91 dan 985 985 38 58. 38 58. Variantini chik. Variant uraversinlar. Ha, Taşıyın, variant olsun. kelaverasizlar. Kelishib beradilar. Spark 2011-yil ekan. Родной mashina? Родной 100%. Ikkinchi pozitsiya bu. Ikkinchi pozitsiya mexanik. Motor ходовойni gap so'z yo'qmi? Yo'q. Yurganicha bo'ldi? Yurgani 212 ming. 212 mingmi? Ama yurgani 212 ming bo'libdi yana. Chexol yo'q. Boshqa vazlar qo'yiladi. Ikkinchi pozitsiya. Birlik motor bo'ladi bular. Bilasizlar. Puli-chi, puli? 65 dan kelishib beraman. 65 dan kelishiladi. Ha. 60 dan pastga to'g'ri keladimi? Yo'q, balandda. 60 ni o'zi nima? Kelishamiz ustunda. Telefon nomer? 88 dan 88 dan 500 500 56 59. 56 59. Variant? Variant iloji bo'lsa narxi. Ha, to'qin narxi. Metan ham 2023 da bo'lsin. 23 ta metan qo'yilgan ekan, ko'rasizlar. 19 mi? 18 Ha. kuzov 19. Tek pasport 18, kuzov 19 ekan. Родной mashina? Родной 100% hamma. Motor ходовой dan gap so'z yo'q aqli. Bosh palonlar qo'yilgan. Toza ekan bu. Пробег necha bo'ldi? 5 ming yurdi. 75 mingmi? Yaxshi. Unda shu чехол o'zini родной. Полик millionim bor. Metan 22 da qo'yildi. 22 dami metan? Ha, hamma qiziq yeri shunda narxi bo'ladimi? Necha so'm? Narxi 90 dan kelishib beraman. 90 million aytiladi, kelishiladi. 80. Yo'q, balandroq. 80 dan ostalar beriladimi? Ustunda kelishamiz. Telefon nomer? 88 dan 88 dan 500 500 56 59. 56 59. Mana shu narx, ha? Hava narxda. Narxda ko'raverasizlar. 2015 yil Sparkimiz. Родной mashina? Ha, bir eshikning yuzida bor. Bir eshikda bormi? Qaysi eshikda bor? Passajir. To'rt ton toza. To'rt balon toza qo'yilgan. Motor ходовой dan gap so'z yo'q, ha? Necha bor ekan? Видеорегистратор bor. Пробег necha bo'ldi? 187 ming o'zim qolib. 187 ming yurdi. Defektorlar qo'yilgan ekan, видеорегистратор bor. Чехол li yaxshisidan qo'yilgan. Полик bor. Puli necha so'm puli? Pulni 80 aytamiz, kelishamiz. 80 million aytiladi. 75 ming bitsak. Sen o'tadi. Ha, undan o'tami? Telefon nomer? 88 88 dan 500 500 75 Aha, 74. 75 74 telefon qilaverasizlar shu nomerga. Varianti bormi? Naqd dedingiz, ha? To'qon naqd. Park yili 22 yili. 22 yil ekan. Родной mi? Родной. Motor tomonlama, ходовой tomonlama nechik? Zaxmanda emas. Bo'sh balonlar qo'yilgan ekan, ha? Gaz bor metan, ha? Yurgancha bo'ldi? 4500 yurgan. Hop, yaxshi. 44 500 bo'libdi. Чехол ning полик lari bor. Bu nima bu? Ha. Gaz bor. Ha, puli necha so'm buni endi? 105 dan kelishamiz. 105 aytiladi, kelishiladi. 100 dan pastga to'g'ri keladimi? Yo'q. 100 ni o'zi nima? Sal chiqsalar to'g'ri keladi. Ayting nomer. 93 400 93 dan 400 467 28 28. Ana, telefon qilaverasizlar. Variant? Bor. Bor variant, ha? Hamma variantmi? Havo. Договор ham beriladi. Yo'q, договор yo'q. Договор dan boshqasi bor, ha? Ko'raverasizlar. Nima mashinada bu? Bag'atki. Bag'atniki, ko'ra. Egadan do'stlar, yili 14-yilmi? Родной краска, ha? Motor ходовой nechik? Ajoyibmi? Bolalar o'rta holda. Пробег necha bo'ldi? 90 ming. Salonni ko'rinishi, чехол, полик bor. Ega do'stlar, ikkinchi pozitsiya. Puli necha so'm puli? 80 million. Kesak girjak necha million? Kelishganimiz shu. 1-2 so'mmi yo 5 million qaytib qoladi? 3 million qaytsa oladi. Ha? Telefon nomer? 50 dan 750 24 94. Neni mashina bu? Yangi bozorniki. Egadan do'stlar. Ha, variant aytsak bo'ladimi buni varianta? Bo'lmaydi unda. To'qon naqda. To'qon naqda kelishib beraman dedi. 1-3 million qaytib beradi. Men aytsangizlar yana 1 million qaytib beradi. 4 million qaytib beradi ekan. Gelam, to'g'ri gelam? Ha, kelishadi ekan, ko'raverasiz. Spark 19 yil. 19 родной mashina? Родной ekan. Motor ходовой nechik? Gaz bor. Пробег necha bo'ldi? 100 ming? 100 ming bo'pti. Ikkinchi pozitsiya. Voy, yana salonni ko'rinishi. Puli necha so'm puli? Buni 95 aytamiz, qaytamiz. 95 aytiladi, bittaki 90 dan pastga to'g'ri kelam. Kelsa bo'ladi. Telefon nomer 94 94 da 343 38 08. 38 08 telefon qilaverasiz. Variant bormi? Mana ko'raverasiz. Bo'ldi. Egadan do'stlar, 2014 yil ekan mashinamiz. Родной mi bu? Bormi? Nelarida? 30% bormi? Motor ходовой nechik? Klapan tuzildimi? Yo'q, almashtirdim polni. Ha, polni almashtirdimi? Gaz bor. Yurgancha bo'ldi? 237 bo'ldi. 237 ming yurgan. Mijigar pulton bor ekan. Assalomu alaykum. 237 ming. Qani? Ikkinchi pozitsiya. Чехол ning poliki bor. Puli necha buni puli? 80 dan tutamiz. 80 million aytiladi. Kelishiladi, ha? 1 2 million, 1-2 mi yo ko'proqmi? 1 2 million qaytiladi. Shunda 76-77lar to'g'ri gap boradi. To'g'ri keladi. Ya 75 mi? 75 yo'q. Telefon nomer 88lik 88 dan 516 516 88 00. 88 00. Telefon qilaverasizlar shu nomerlarga. Neni mashina bu? Bo'ldik? Bodnik chani mashina ekan. Men xato aytib berdim men. To'g'ri aytdimmi? Shu baholarga to'g'ri keladimi deb. 75 emas, ey, 77 78 lar bo'lsa normal shu. 77 ham to'g'ri gap boraveradi. Ha? Stresslar 76 ham to'g'ri kelaveradi. Ko'ramiz endi. Yo, ustida ko'raverasizlar. Do'stlar, yili 2010 yil. 10 yil ekan. Родной mashina. Medachuda краска si bor. Medachuda bor. Ha? Medachuda bor ekan, shuda ishlari bor ekan buni. Ishlatgan bu yerni. Vakuumlik ishlari bor ekan, ha? 126 mingmi? Shu eshikda o'zi 3 pozitsiya ekan, ha? Nedan bunda? Дуга yo'qmi? Sindimi? 3 pozitsiya, чехол polik bor. Pulicha puli? 62 kelishib beramiz. 62 aytiladi, Kelishamiz. kelishiladi, ha? Bittagini aytib qo'yamizmi? Bittagini. Kelishamiz ustida. Telefon nomeri aytib bering. 88 88 dan 513 33 66. 33 66 telefon qilaverasizlar. Video registrator ham bor. Eshitibmi? Mejigar video registrator bor. Ah, neni mashina bu? Ay. Neni mashina? Kanka. Ankaniki Ege'dan do'stlar, ko'raverasizlar. Farq Ege'dan 2012 yil родной mashina. Kapot. Kapotda bor, ha, родной. Motor ходовой ne? Чётки mi? Ichidan bor ekan relda. Yurganicha bo'ldi? 180. Ikkinchi pozitsiya. Salonni ko'rinishi. Puli boshqa 65 aytiladi. Kelishib beriladi. Necha beramiz shundami? 1-2 so'm qaytib beramiz. 60 larga to'g'ri keladimi? Kelasizlar kelishamiz. Telefon nomer 90 90 dan 738 738 13 30. 13 30 telefon qilaverasizlar shu nomer. Neni mashinada? Ankanik. Beraverasizlar. Hozir ketdi. Cobalt. Midnight. Midnight mi? Midnight mi? Midnight. Midnight bo'ladi. Ha? Necha kunlik? Haftalik. Haftalik mashina. Qorasi. Qarasi aytadi. Mana toza mashina, mana ko'rib bir shart emas. 18 kilometr. Nodirbekning nabirasi. Mana puli 160 dedingizmi? Bitchaki. Bitadigan yer, yani kelishib bo'lmaydi boshqa. 160 olsa beradi. Telefon nomer? 93 93 dan 747 747 85 55. 85 55. Variant? Variant uraversinlar. Kelishamiz. Kelishsa bo'ladi. Uraverasizlar.